Rahmat. Salomat bo'ling. Umringiz sog' bo'lsin, tan joningiz sog' bo'lsin. Bitta chiroyli guldiroz qarsilar bilan davramizni boshlaymiz sizlar. O otam akonim, onajon o'lkam. O'zbekiston jonim to'shay soyanga, senday mehribon yo'q, seni kabi ko'rkam rimni alishmasman beda poyanga. Senla o'tgan har on bayram va bazam. Sensiz bir on qolsam vahmim keladi. Seni bilganlarga qilaman ta'zim, seni bilmaslarga rahmim keladi. Avvalambor assalomu alaykum jannat makon diyorimizning aziz insonlari. Assalomu alaykum yaratgan Allohimning bizga inom aylagan 3-4 kunlik g'animat onlarni biz bilan yuqori kayfiyatda o'tkazishni ixtiyor aylagan barcha aziz yurtdoshim. Umr o'tib borar. Umr o'tib borar misoli karvon. Tegrasida goh qish, goh bahordir. Uni asragaydir odil nigohbon, karvonning sohibi, parvardigordir. O'kinmang, o'kinmang, kuningiz o'tgay har qalay. Sizdan-da g'ariblar bordir bir talay. Shukur deng, shukur deng, shukur aylanay. Zamonning sohibi, parvardigordir. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, qadrli davramiz qatnashchilari. Sizlar bilan bugun Olot tumanining eng ko'zga ko'ringan to'yxonalaridan biri, Shirin bobo to'yxonasida didor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Hurmatli yurtdoshlar, qadrli xonimlar va janoblar, bugun davramizni boshlarkanmiz albatta mana shunday bir muhtasham koshonada jamuljam bo'lishimizning asosiy sababchilari bugungi oqshomimizning aziz insoni muqaddas ayamizni 70 yillik yubiley to'ylari qolaversa jajigina o'g'lonimiz Nur Muhammadjonni sunnat to'ylari munosabati bilan mana shu yerda birga didor uchrashib turmoqdamiz. Ilohim muqaddas ayamizga Allohim uzoq umr bersin. 100 yillik yubiley to'ylariga ham barchamizni o'ynab kulib yetkazsin deymiz. Nur Muhammadjon ham oradan yillar o'tib, oylar o'tib, vaqtlar o'tib, qizlarga qarab qo'rqmasdan sevgilim, yuragim, keragim, tilagim, xayolim, hayotim, yolg'izim, yulduzim, kechayu kunduzim, qora ko'zim, shirin so'zim, yagonam, birdonam, borim, jonim, armonim, asalim, beg'uborim, qo'limdagi qalamim, yurakdagi alamim, ko'zdagi yoshim, yagona sirdoshim, azobga bardoshim, qayg'uda quvonchim, dildagi ishonchim, umrimni davomi, qalbimni oromi, nozigim, beg'uborim, sevgilim, jonim degan so'zlarni qo'rqmas aytsinu baxt to'ylarda ham kelib qismat qilmoqligini bizlarga ham nasib qilgan bo'lsin deymiz. Xuddi mana shunday chiroyli tilaklarning ortidan shuni aytmoqchiman. Bugun Rahmatovlar xonadonida juda katta va quvonchli to'y va bazm. Hamda hozir sizlarga mana shu davrada yoningizda tura olmasa-da osmon va falakdan duolar qilib turgan G'ulom bobo Rahmatovning ruhlari shod bo'lsin deya yaxshi kayfiyat, ochiq dasturxon, chiroyli ezgu tilaklarni tilagan holatda bugungi kechamizni boshlaymiz. Bugun sizlarning xizmatingizda ajoyib Olot tumanidagi eng taniqli el suygan san'atkorlardan biri Jalol akamiz Yuldashov sizlarning e'tiboringizda o'zlarining ajoyib qo'shiqlari bilan xizmatda bo'ladilar. Dovuldagi ukamiz Shamshirbek Qosim akamiz klavishda va meni yonimda ukajonim Komiljon Raimov bo'ladilar. Sizlarning e'tiboringizda shaxsan o'zim Diloraxon Nizomova va Mehra opamning hurmatlari uchun shunday chiroyli kunlarda davralarda birga bo'lish uchun turibman. Demak, davramizni boshlaymiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat, ochiq ishtaha, fayzli oqshom hamroh bo'lishligini tilab qolamiz. Mazaqi bugun o'yin kulgi o'qib maroqli xordiq chiqarib o'tiradigan kun. Agarda malol kelmasa, hurmatli yurtdoshlar, yana bir bora sizlardan so'rab qolamiz. Tekin beminnat, hech qanday litsenziyaga ega bo'lmagan sizlardan bepul bitta chiroyli qarsaylar sadosi bo'lsa, bugungi oqshomimizning xushovoz xonandasi Jaloliddin Yo'ldoshev ijrosidagi chiroyli qo'shiqlarimiz bilan davramizni boshlaymiz. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Va yana shuni aytib o'tamizki, bugungi chiroyli tasvirlarni sizlarga tiniq va ravshan qilib yetkazib beruvchi
Olot tumanidagi, Qorakyo'l tumanidagi eng tezkor foto va video studiyalardan biri Artur Jones foto video studiyasini e'tiboringizga havola qilamiz va sizlarga sifatli tasvir, to'g'ri tanlov ekanligini aytamiz. Yallalar yangrasin, kuy jaranglasin. Havoni to'ldirsin qo'noq sadolar. Ming xil maqom ila kabutar yangliq jo'r bo'lib o'ynasin. Aziz mehmonlar, salomat bo'ling.